Kardinal çixullariga 50% skidka e'lon qilsa ishonasizlarmi? Realni 100 tali 50% skidkada kardinal chixollari. Qanaqa skidka bo'ladi? Hammasini men sizlarga hozir tushuntirib o'taman. Chixollarni ko'rasizlar. Mana mana bu chixol price narxida 43 dollar, tushunasizlarmi? 43 dollar. Bu narsani boshqa joylardan olsanglar, hatto 45 dollarga olasizlar, lekin bizda narxnoma arzon, price narxida qilib beramiz. 43 dollar 50% ustanovkasiga skidka. Ustanovka narxini ish bilib bo'lsa, yarmini berasizlar. Bonusini ham qilib beramiz. Zo'r takoy hankar asjitlarini pastlayni qo'shib berganmiz, qo'shib beramiz. Bu chixolimizni turk deb nomlanadi. Turetskiy, toza turetskiy materiallardan tikilgan, juda ham sifatli, narxiga kistali arziydi. Mana bu chixolimiz ham o'zgacha dizaynga ega bo'lib, narxi вообще zo'r narx. 30 dollar spinner deb nomlangan. 30 dollar juda ko'p mashinaga bor. Past nomerlarni yozib qoldiramiz. Bunga ham 50% ustanovkasiga skidka qilamiz. Turetskiy materialda mana Sigma deb nomlangan chixolimiz. Turk sifati, turetskiy material sifati, sifat haqiqatda yaxshi. Boshqa chixollarni, boshqa materiallar bilan solishtirganda sifati ancha yaxshiroq. Sigma narxi 40 dollar. Buni ham ustanovkasiga 50% skidka. Bu ham ko'p mashinalarga bor. Turetskiy materialli mana bunaqa dizayni zo'r. Ko'rasizlar, skidka qilinayotgan narsalar xadoy tez-tez sotilayotgan, talab kuchli bo'lgan, dizayni juda ham chiroyli turetskiy materialligi chixollar. Aynan mana mana shu chixollarga 50% ustanovkasiga skidka qilamiz. Buni narxi 43 dollar kardinal chixollari, mana dizaynni ko'ringlar. Buni nomi ham turk deb nomlanadi. Yana boshqa chixollarni ko'rsataman sizlarga. Mana qo'limda bir qancha chixollar bor, dizayni bilan tanishib chiqasizlar. Dizayni juda ham zo'r, sifati ham zo'r. Mana ko'rasizlar, rombikli, polosali, Magnato topovi chixoldan kardinal Magnato seriyasi. Mana bu ham вообще zo'r. Zebrani biqinidan bo'lgan mana shu o'rtasi juda ham zo'r. Dizaynlarni ko'ringlar. Kimga qanaqasi yoqsa, pauza qilib, bitta screenshot qilib pastdagi nomerlarga Telegramdan tashlasanglar. Ano kelganingizda yo' yoki bor deb ikkilanib o'tirmaymiz, sizlarga javobini aytamiz. To'g'ri, kelaverasizlar. Bizani Ibn Sinodi filialimiz Yandex navigatorda Hankar Sound deb yozsanglar, Primo eshing tagigacha olib keladi. Ko'rasizlar, rangi hamchi juda ham zo'r, kir ko'taradigan. Bunaqa to'q rang emas, bo'g'uq, qora rang emas. Yarkiroq svetdagi rangli. Dizayn haqiqatda hammasi o'zgacha, takrorlanmas, juda ham zo'r. Yana bitta narsani e'lon qilmoqchimiz. Kim viloyatda kardinal chixollarni sotmoqchi bo'lsa, bizaga murojaat qilsanglar bo'ladi. Biz kardinal chixollarni sizlarga o'sha dilerskiy narxda qilib bera olamiz, dilerskiy narxda beramiz. Farqi yo'q, qanaqa abyon bo'lishidan qat'i nazar, bir xil narxda, dilerskiy narxda, zo'r narxda qilib beramiz. Pastdagi nomerlarga murojaat qilasizlar. Keyin koja chixol so'raganlarga mana kojali chixollarimiz ham bor, nalichida. Kelasizlar, shunda taqtirasizlar, ketasizlar mana. Koja, rombikli koja va palma koja. Kojani ham ko'rasizlar, xillari ko'p. Endi bu yerda mana yana chixollarimiz juda ko'p. Endi ko'rsatsak video rolik ham cho'zilib ketyapti. Undan ko'ra primoy kelsanglar, yoqqanini olasizlar, taqtirasizlar, qo'ydirasizlar, ishingiz bitadi, ketirasizlar.